Kek, Marjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sigirimni sotmoqchi edim, olaman degan edingiz. Albatta olaman. Faqat bolasini olib qolaman. Bolasi hali sutdan chiqmagan-ku. Sutdan chiqguncha boqib turasiz, sal katta bo'lgandan keyin qaytarib olaman. O'b ish bularmani. Mayli, roziman. Alo. Muslim qayerdasan? Ayya, shunda ishlaringni bitirib uyga o'tgin. Nafosat mehmonga kelibdi. Yaxshi. Mening ham birikta ishlarim bor, o'shalarni bitirib uyga o'taman. Marhamat. Bo'pti. Marhamat. Ukajon, pulimni yo'qotib qo'yinmanmi deyman-da? Keyingi safar tashlab ketsam bo'lmaydimi? Har doimgi holat. Yolg'on gapirmang. Bilasizmi, sizni o'rningizga men to'lashim kerak bo'ladi. O'zi arzimagan pulga ishlasam. Voy, nimaga yolg'on gapiraman? Pulimni yo'qotib qo'yibman. Keyingi safar tashlab ketaman aniq. Unda telefoningizni tashlab ketasiz. Pulni olib kelgandan so'ng telefoningizni olib ketasiz. Kechirasiz. Telefonlari o'zida qovursin. Bularni shu tin menga qo'shib yuborasiz. Xo'p. Rahmat. Assalomu alaykum. Yo'q. Qayerga borasiz? Yomg'irni ko'rmayapsizmi? Uyingizgacha kuzatib qo'yaman. O'zi shunday ham ko'p yordam qildingiz. Nima xijolat bo'lasiz? Keling tezroq. Sizni ham rosa ovora qildimmi? Ovorasi bormi? Ketdikmi? Bugungi yordamingizni albatta qaytaraman. Yo, shart emas. Har doim ham shunaqa saxovat deyshamsiz? Yo, to'g'risini aytsam, yoshligimda qiyinchilikda katta bo'lganman. Balki shuning uchun ko'pchilikka yaxshilik qilgim keladi. Hozirgi kunda sizdaqa insonlar kamayib ketgancha. Bilmadim. Balki bordir. Telefon raqamingizni bersangiz, paynat qilib tashlab yuborgan bo'lardim. Birodan qarz bo'lishni xohlamasdim. Aytdim-ku sizga shart emas. Yoki qo'rqasizmi? Rahmat. Bulay ham tez katta bo'lishyapti. O'shani ayting. Xo'sh, singlim. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Kuyov bola yaxshimi? O'zingiz qalaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, yuribmiz ishlab. Hali zamon akam ham kelib qoladilar. Keyin ko'rasan.
Uçan yanıgı balbalıp yengişim arıp aşını böyle pişirebilir. Hiç kimi yakınlaştırmazsın. Haa, nabısın etersiz. Akem şu odatlarını yakışık uğraman. Aşıyan babayı bile. Ceylan, afkemediniz mi uzun bile? Yo, afkemedim. Bahçede, uzun gele kaldım o şenge. Hoş geldiniz. Hazır ya. Akem am. İlahim, baktığımızda sağolmasın da. Tını bilmesin işleydi. Oylamızın fahri. Siz de ama küçükken elgimde birinci sınıfı mektepke çıktandım. O şende menge etiga beraman deyip keçeler tigirmanda işleydiler. Hay esimde. Bu kurlarını unutup oladı mı? Akam hatta o ki yaşlı ikinim elgini bilmesin katta bulduk o. Ben şu svetofordan o tutukta ses düşüp kalardım. Mayla, yaxshi to'ling. Rahmat sizga kattakon. Doğruya pul qolmadı. Alqonda olamiz. Olamiz yana alqonda. O'zi qarzimiz bor-ku. Boyni balo uranmidi? Beramizda. Turaylik. Hozirgina pul olaylik. Akmalni o'zimizga qo'shib olishimiz kerak. Men ham shuni o'ylagandim. Lekin o pivo ichmaydi. Bunaqa dorilarga ikki dunyo yaqinlashmasa kerak. To'g'ri. Undan ko'ra pulni olib yurganimiz yaxshi. To'g'ri. To'g'ri. Telefon qil, pul ol. Pul ol, telefon qil. Kızım, ammenga xursand bo'ldingmi? Aytgancha, o'tgan safar uylarga borgandim, to'yga ketgan ekansizlar. Ha, qaynonam aytgandi kelganingiz. Abi tez-tez kelib turgandi, yo'qolib ketmasdan. Bo'lmasam, sizlar o'tirib turinglar. Bor. Ammenga oldiga turing. Bunda men ochib boshladim. Aka, qarish bo'ladimi? Yo'q, yo'q, men mana. Oydildi, o'zi bir keldi. Biz suhbatini olinglar. Men hozir. Qarang, hali nima degandik. Sen yaptık. Dede telefon bar yaptı. Hazır kızım barayım mı? Kim ekan kızım? İşte mi? Yana bir bora salam aleykum. Va aleykum assalam. Kim bu? Men Zebo mi? Zebo. Bizota qilib qo'ydim shekilli. Chiqisi yo'q. Hammasi joyida. Sal band edim. Unda yana kechroq telefon qilarman. Xo'p.
Zebo. Shuncha og'rigarchilik nima kerak bor edi? Nimaga unaqa deysiz? Ikki marta menga yordam berdingiz. Bir Alo. Do'stim. Yaxshimisan? Kelasanmi? Biz kutyapmiz. Ha, gapir. Mana bu erkakning ishi. Nima dedi? Men keldim dedi. Bor, eshikni och. Eshikni och. Hozir. Ya, kiring. Kiring. Mumkinmi? Mumkin. Bemalol. Kiring, kiravering. Shu yerda yashaysizmi? Ha, shunaqa. Bemalol kiravering. Mandan boshqa hech kim yo'q edi. Shunamgina uy ekan. Ha, shunaqa. Keling, yordam beraman. Aytgancha. Kecha telefon qilibsiz. Aksi gapishim ko'payib ketdi. Qarashga vaqtim bo'lmadi. Hech qisi yo'q. Axir bugun siz menikisiz-ku. Nima qilib qo'ydim? Meni jondan ortiq ko'radigan ayolimga xiyonat qildimmi? Endi uning ko'zlariga qanday qarayman? Voy, dadajon, keldingizmi? Keldim, Asal qizim. Hozirgina keldim. Sizni kutib oyim kechasi bilan qila olmadilar. Uyga kirib ol. Hozir kiraman. Xo'p, bo'ladi. Oyijon, dadam keldilar. Ha, opajon. Tinchlikmi? Xayol parishonsiz. Tinchlik emas. So'nggi kunlarda Akmal akam juda ham o'zgarib qolganda. Nega vahima qilasiz? Balkim charchagandirlar. Sanatoriyaga yotsizlar. Muslim akam borlar-ku, ishlarini davom ettirib turadilar. To'g'ri. Balki charchagandirlar. Bo'ldi, opajon. Siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz ovqatga qarab turing, hozir kelaman, xo'p? Xo'p. Sinfdosh degani mana shunday bo'ldi.
Tez-tez kelib turasan. Kelib turaman, kelib turaman. Tinchlikmi? Kayfiyating yo'q? Hammasi joyida. Eshitaman Zebo. Zebo, senden iltimos. Meni boshqa bezovta qilmagin. Hammasi tugadi. Afsusdaman. Boshim og'riyapti. Charchadim shekilli. Voyvachalarim siqilarganda. Hey, sen suv olib kel. Hozir. Do'sta. Mana bu dorini ich. Nima bu? Ich. Agar kayfiyating yuzga chiqmasa mana shu derazadan o'zimni tashla. Ichaver. İç. Kelişti. Yaşı var. Alo. Akmal aka, sizmisiz? Ha, uydaman. Hop, hop, kelavering. Haliki gapingizdan so'ng shunaqa qo'rqib ketdimki. Siz tasavvur ham qila olmaysiz.
Özür dedim ki. Yürüyeyim ben sizge acayip tamam tayarlat dedim. Bir geliydi avukatlanamaz. Avukat? Bir geliydi avukatlanamaz. Avukat olsa iyiyimiz. Uxlamaysiz mı? Joy tayyorda. Uyqum kelmayapti. Akam kelmadimi? Yo'q. O'zi oxirgi payt juda ham ko'p firmada qolib ketyaptilar. Yoki qorovulga javob berib yubordinglarmi? Oldin yotib ishlaydigan odatlari yo'q edi. Senga ochiqni aytaymi? Akam bir haftadan beri fermaga bormayaptilar. Yo'q. Nega? Sababini men ham bilmayman. Sen bu haqda keneyimga indamay qo'ya qol. Boraver. Men keyinroq qilaman. Hozir bitta-ikkita qiladigan ishlarim bor edi. Shulandek bu. Kim? Men kelinoyi. Oy. Assalomu alaykum, kelinoy. Assalomu alaykum, Nargizaxon. Yaxshimisiz? Keling. Kelinoy, mana dazmolingiz olib chiqqandim. Voy, rahmat. Nargizaxon, kelinoy, sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. Hozir ham dorixonada ishlayapsiz-a? Ha, ishlayman. Hozir bir daqiqa, xo'p? Ha. Mana bu dorini topib olgandim. Kinoy, bu dorini qayerdan oldingiz? Topib oldim-da. Kinoy, buni qanday aytsam ekan? Xullas, kinoy. Bu narkotikning bir turi. Nima? Hoziroq tashlab yuboring. Mayli, kinoy, men ishga shoshib turdim. Thank you.
Aka, gap bor. Gapir, gapir. Xullas, ana bu firmamizning ishchilari maoshimizni bermayapsizlar deb janjal ko'tarishyapti. Shuni harakatda yuribman-ku. Yo'g'i? Sotsam, hammasidan qutulamiz. Tushunmadim, nimani sotyapsiz? Firmani. Aka, firmani sotmasangiz bo'lardi-da. Mustim, bo'lmasa shuncha qarzdan qayerdan qutulaman? Qo'rqibsan-ku vaziyatdan. Sotmasak bo'lardi-da, aka, firmani. Mustim. To'xta. Labi. Aka, hujjatlar qo'limda. Aka. Ha, aka. Pul tayyor bo'lsa bo'ldi. Menga hozir pul muhim. Eh, aka, aka. Oxirgi paytlar o'ylamasdan ko'p ishlar qilyapsiz. Erkakman, tushundingmi? Men erkakman. Ada. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Akmal aka, keling. Zeba. Puling bormi? Ha, bor, tinchlikmi? Olib chiqib ber. Kiring uyga. Yo'q, yo'q, shoshib turma. Anodan olishim kerak, tezlashtir. Borishimi? Ha, borishim. Bo'pti. Mayli. Kutyapti, men hali kelaman. Qachon ketamiz? Dadam bilan sog'indim. Bo'ldi qil. Dadang haqida umuman gapirmagin. Bunaqa demang. Men dadam yaxshi ko'raman. Bo'ldi dedim qizim. Bor xonangga bor. Yani, bolada nima ayb? Sizlarni arzimagan urush janjalinglar deb bolalar aziyat chekish kerakmi? Bilaman oyi. Bolada gunoh yo'q. Lekin meni nima aybim bor? Nimaga hayotim bunaqa? Ovsinim, ukalarim,
hammasi baxtli. Nima ayb qilgandim, oyijon? Nima ayb qilgandim? Qizim, hamma narsaga sabr qil. Ozgina sabrli bo'l. Vaqt hamma narsani o'zgartiradi. Faqat bolalaring dilini og'ritma. Xo'p. Qizim, vaqt borida uyingga qayt. Oilangni buzma. Qaytaman, oyi. Oilamni buzmayman. Lekin hozir emas. Mayli qizim. O'zing bilasan. Muslim. Ha, Muslim. Ha, aka. Yo'q, aka, gap bor. Nima gap, aka? Nasibga qarzlarim ko'payib ketdi. Mashinani sotish kerak. Mayli, aka. Agar mashinani puli bilan qarzingizdan qutuladigan bo'lsangiz, bugunoq kirgan puliga sotaman. Barakalla. Rahmatki. Lekin akajon, iltimos sizdan. O'tinib so'rayman. Ana bu doridan voz keching. Oilangizni olib kelsangiz bo'lar. O'chir. Men ishimga aralashma. Seni yaxshi ko'raman, uka. Agar menga nasihat qilaversang, seni ham yomon ko'rib qolishim mumkin. Men esa buni xohlamayman. Tushundim, aka. Mayli. Bir. Maşinanı satmoqchi misiz? Ha. Muslim aka. Sizni qiynalib pul topayotgan bo'lsangiz. Qiynalib qolmaymizmi? Akam muammoda ekan. Mashinada yurish meni ko'nglimga sig'maydi. Akam muammosi hal bo'lsa bo'ldi. Mashina topiladi. Temir-ku. To'g'ri. Akajon uchun-ku. Rosima. Rahmat senga. Tushunganing uchun. Faqat siz qilmang, xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Muslim. Labbayka.
Кеч бүгенде кайр кетипсен? Аке. Аны өзүңүз окуган мектепке ойлорубузга жардам болсун деп кошумча ишке кирдим. Коруулчуликке. Бүгүн түнгү навачилигим бар. Сиз хавотир болмай, бемалол окуңуз. Мен тарап келем. Мектепке бармайды. Мектепке бармайма. Неге? Мектепке менге ортакларым үстүмдөн күлүшүптү. Сен оғыл болсаң, хам нерсе чыдашың керек. Биз Худо халасы хамадан бой болуп кетабыз. Зебо. Hazır ortacan, tılamçı gitti. Gelişti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Ovqatingizmi? Yo'q, qornim to'q. Ha. Akam kelmadi? Yo'q, hali kelmadilar. Tushunarli. Unda men firmaga borib kelishim kerak. Sen mendan xotirama, xo'p? Voy, kech bo'ldi-yu. Ishlamasak bo'lmaydi. Muslim aka, o'zi oxirgi payt juda ham kech kelyapsiz, ko'p ishlayapsiz. Yani kesel bu komin. Hatır ana. Kesel bu ne? Muslim. Akem geldi. Men bir eski tanışımdan qarz oldim. Nega aka? Avvalgi firmamiz yonidan joy sotib oldim. Rostdan? Xullas. Ertadan ishni boshlash kerak. Por bir yaxshi ta'minlar. Xo'p aka. Ishte. Men bir marta adashdim. Bu senga bir umrlik saboq bo'lmasin. Thank you.
Ye? Aka? Ye, ye, aka, qulluq bo'lsin. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Yarashganini qaray. Tabriklayman, aka. Rahmat, lekin bu senga. Ey, yo'q, aka, shart emas. Aloqa. Rahmat. Kelim o'tib keldim. Aka, xullas, ovora bo'lib kelib o'tirishmasin. Men uyga qadamim bosmayman debdi. Shuni o'ylab siqilyapman-da. Balkim ijaraga uy olib chiqib ketsam, keyin ham qaytib kelar, ularni olib kelin. Sen hech qayerga ketmaysan. Erkak kishi to'qchilikda, ayol kishi yo'qchilikda sinaladi. Agar kelishni xohlamayaptim katta ko'cha, o'rniga boshqasi keladi. Aka, unday demang. Farzandlaringiz bor. Ularni o'ylang. Qizimni mendan hech kim tortib ola olmaydi. Mashina muborak bo'lsin. Eh, aka, aka. Bu mashinani olib kelgandan ko'ra keneyim olib kelsangiz bo'lmasmidi? Qizim, bechora Akmaljon to'r marotaba keldi. Endi uyinga qaytib bora qol. Yo'q, oyijon. Bora olmayman. Borsam, Osilning oldida kim degan odam bo'laman? Ittik, urib haydagan odamni oldiga yana qaytib boramanmi? Yo'q. O'zingni o'ylamasang, qizingni o'ylasang-chi. Qizing otasini oldidan kela olmay qoldi-ku. Qizim otasi bilan yashayversin. Lekin endi u uyga bormayman. Unday bo'lsa, ajrash. Nima? Ajrash ering bilan. Oyijon, o'ylab gapiryapsizmi? Farzandlarimni otasi bilan, ha? Ajrashmayman, faqat to'g'ri yo'lga kirsin. O'ziga kelsin deb shu yerda o'tiribman, kutyapman. Sabr qilyapman, oyi. Bu o'tirishingda ering boshqa ayolga uylanishini hech o'ylab ko'rmadingmi? Men albatta baxtli bo'laman. Albatta. O'z oilamga qaytaman.